Andijon viloyatida davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan mahallalarda xavfsiz muhitni yaratish maqsadida obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida mahalla raisi, profilaktika inspektori, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi va xotin-qizlar faoli o'zaro manzilli hamkorligining samaradorligini oshirishga qaratilgan o'quv mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. Viloyatning barcha shahar tumanlarida ichki ishlar, adliya, kambag'allikni qisqartirish va bandlik hamda yoshlar siyosati va sport vazirliklari hamkorligida ijtimoiy profilaktika tizimining maqsadlari va mazmun mohiyati yuzasidan har bir mahalla beshligi vakili uchun joylariga chiqqan holda o'quv seminar mashg'ulotlari tashkil etildi. O'quv mashg'ulotlari respublika idoralararo o'qitish guruhlari tomonidan reja asosida olib borildi. Jarayonlarda mahallalarda tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda aholi muammolariga yechim topish, mazkur hududlarni jinoyat va huquqbuzarliklardan xoli hududga aylantirish, mahalla beshligi vakillari mas'uliyatini yanada oshirishga alohida e'tibor qaratildi. Mazkur yo'nalishdagi o'quv jarayonlari hududlarda davom etayapti.